O'lsang kim yig'laydi? 60-bob. O'zingga 3ta haqiqiy do'st top. Mustahkam do'stlik munosabatlari hayotda baxt va shodlikka erishishning ishonchli vositalaridan biri. Yaqinda o'tkazilgan ilmiy tadqiqotlarda aniqlanishicha, do'sti va xish urug'i mo'l odam ko'proq kularkan, kamroq xavotirga tusharkan va natijada uzoqroq umr ko'rarkan. Biroq hayotdagi ko'plab yoqimli ne'matlar kabi do'stlik ham vaqtingizni, kuchingizni oladi. Sizdan daxldorlikni talab qiladi. Lekin hatto bularni hisobga olgan taqdirda ham hayotda do'stlik kabi katta qoniqish olib keladigan boshqa tuyg'uning o'zi yo'q. Ko'p asr burun bir faylasuf aytgani kabi, dunyoda do'stlikdan bebahoroq hech narsa yo'q. Uni o'z hayotingizdan haydab solish zaminni quyoshsiz qoldirish bilan barobar. Axir do'stlik tabiatning eng go'zal va yoqimli in'omlaridan biri. Bolalik paytimda otam uch yaqin do'sti bor odam, haqiqiy badavlat odam deya tez-tez takrorlab turardi. Men bu maslahatni hech qachon yodimdan chiqarmadim va sizga ham unga jiddiy munosabatda bo'lishingizni tavsiya qilaman. Mustahkam do'stlik aloqalari o'rnatish uchun qulay muhit sharoitini tark etishga, ehtimol o'zingiz unchalik yaqindan bilmagan kishilar bilan mashaqqatlar chekishga va samimiy munosabat o'rnatishga to'g'ri keladi. Agar do'stlik urug'ini eksangiz, albatta ajoyib do'stlar timsolida mo'l ko'l hosil yig'ib olasiz. Kechki o'tirishlar chog'i o'zingiz tanishni istagan odamning yoniga boring. O'zingizni tanishtiring. Har qanday inson zotida mehrga, samimiyatga ehtiyoj bor. Shu sababli ko'pchilik sizning tashabbusingizdan mamnun bo'ladi. Agar tanishishni istashmagan taqdirda ham nima bo'libdi? Menga ro'yxushlik bermadi deb hisoblamang. Bu odam nima yo'qotganini o'ylab ko'ring-da, mulozamat bilan keyingi suhbatlashishga o'ting. Yaqinda onamning mashinasining g'ildiraklari havo qo'yib yubordi. Bu hodisa yuz bergan joyning qarshisidagi uyda bir ayol gazonlarini sug'orayotgan ekan. Onam yaqin atrofdagi ustaga borib kelguniga qadar mashinani ularning to'xtash joyida qoldirib ketishga ruxsat so'raydi. Uy bekasi qarshi emasligini bildiradi. Onam ustaga shoshadi. Usta yetib kelib, mashina tuzatgandan keyin onam uy bekasiga qizg'in minnatdorchilik bildiradi. Bunga javoban beka onamni choyga taklif qiladi. Bir soatdan keyin ular bir shaharda ulg'ayishganlarini, bir maktabga borganliklarini va ko'pdan ko'p umumiy tanishlarga ega ekanliklarini bilib olishadi. Ajoyib do'stlik munosabatlari tug'ilishiga onamning tashabbusini o'z qo'liga olgani sabab bo'ldi.